Bu video qizlar uchun, bolalar ko'rmanglar. Va nihoyat man silikonni olib tashladim. Oxirgisi shu qoldi va buni ham to'g'riladim. Video davomida man sizga hammasini aytib beraman. O'zi nimaga qildirganman, to'g'risi haligacha bilmayman. Man просто zerikkan qizman. Mana bu yerda ko'rishinglar mumkin, до после rasm uncha katta farq yo'q. Xo'sh, endi yuzimga qaytamiz. Juda ko'pchilik menga o'zgarib ketyapsiz dedi, lekin nimaligini tushunmay qolishdi. Bir yil oldin man xuddi shunaqa ko'ringanman, agar esinglardan chiqib ketgan bo'lsa, прям ужас! O'zimga ishonasizlarmi? Judayam красавица man deb o'ylardim. Kimdir menga negativlik qilsa, самооценка m shunaqa balandligidan bir tiyinga olmasdim. Va bu rasmimda hali silikon qildirmagandim. Xo'sh, yuzimda qaysi xatolarni endi to'g'riladim? Qoshimni растушёвка sini o'chirdim. Qovog'imga нитка qildirgandim va uni oldirib tashladim. Щёчка mda, скула mda, dahanimda 2 milligramdan filler bor edi. Ularni eritib tashladim. Labimda 7 milligram filler bor edi. Uni eritib tashlab 1 milligram qildirdim. Sochimda 400 gramm kapsula bor edi, почти yarim kilo va o'shani ham olib tashladim. Figurani zaldan zo'r qilib chiqarib olsa bo'ladi. Уже bir yildan beri men o'zim zalga chiqyapman. Xo'sh, bu videodan maqsad, qizlar, baribir естественный narsa juda ham chiroyli. Men bunaqa narsalarga qarshiman, nimadirlar demoqchi emasman. Но перебор qilib yuborish kerak emas. Ishonasizlarmi, shu narsalarni orqaga qaytarish uchun men 2 barobar pulim ketdi. Men qilgan xatolarni qilmanglar. Sizlarni yaxshi ko'raman.